Deydi, Hojibek aka, mana bizni boylarimiz, tanimasangiz tanib qo'ying. Mana u turgan novush yigit bor-ku, ha. 100 gektar yer. Men hech qanaqa ish qilmayman. Asosiy qiladigan ishim uyda yeb ichib yotaman. Uyda yeb ichib Ha, yotasiz. Yotaman, ha. Hokimiyatdagilar Salom shoh, xursandman. Salom shoh, judayam xursandman. Salom shoh, xursandman. Hormang Toshmat aka, qandaysiz? Qandaysan, yaxshimisan? Traktorchi bratim bo'ladi. Juda halol odam. Sake. An anai un ani hulatatittana huqqani yapon shoiri La'lula. Elmurod, nima bo'ldi? Elmurod? Kecha jani ustozlarimga u bu iltimos qildim, yutqizib berdi. Svetdan keldik. Gaz pulini bering. Svet pulini bersin. Gazdan keldik. Iste'mol qildingizmi? Pulini to'lang, marhamat. Tezlik berdi, kerak.